Bu Alisher. U hozir 11-chi sinfda o'qimoqda. Va u Toshkent Davlat yuridik universitetiga topshirishga qaror qildi. Bu oliygohga kirish uchun yetarli bilimga ega emasligini tushunib yetgan Alisher ko'p o'quv markazlariga borib ko'rdi. Lekin hech biridan ko'ngli to'lmadi. Va oxir-oqibat o'ylab-o'ylab u bir qarorga keldi. Va ana shu o'quv markaziga qo'ng'iroq qildi. Bu o'quv markaz Registon o'quv markazi edi. U birinchi sinov darsiga yozildi va ushbu sinov darsiga keldi. U bu sinov darsidan o'ziga yetarlicha xulosa chiqardi. U oldiga katta maqsad qo'yib, Registon o'quv markaziga o'qishga kela boshladi. Oradan ancha vaqt o'tganidan so'ng u o'z maqsadiga erishdi. Ya'ni Toshkent Davlat yuridik universitetiga birinchi o'rinda grantga kirdi. Akayin talaba o'zi.